Assalomu alaykum, Inomarka Vodiy kuzatuvchilari, YouTube kuzatuvchilari. Anchadan beri mana kanalimizga video qo'ymay qo'ydik ekan. Mana Chery 8 Pro Max mashinamizni olib kelib qo'yganmiz. Mashinamizda to'rtta yumshoq ballonlari bor, порог lari bor. Cherylar ichidagi, xudo xohlasa, eng kattasi mana shu bo'ladi. 8 Pro Max salonlariga ham bitta ahamiyat berib, bitta baho berib qo'yasizlar. Bu mashinamizda mana panorama tomlari, 360 kameralari, hamma yo'g'i bor. Xo'p, funksiyalariga keladigan bo'lsak, funksiyalari mana sport, eco, normal, Alisalari, hamma yo'qlari bor. Bu ikki turbinaligidan, shu aytganimdek, eng oxirgisidan климат контроль lari, сиденье обдув, обогрев, hamma yo'g'i boridan salonda ham bu mashinamizni narxi ancha qimmat turadi. Пробег i mana aytib o'tganimdek 10 ming пробег, 2024 yilda 6 oyi chiqqan. Lekin mashinamiz техпаспорт da 2023 bo'lib qolib ketgan. Mashinamiz lekin 2024 chiqqan, пробег iga ham garantiya beriladi. Orqalari ham, akalar, o'ta tiniq. Salonlari lekin o'ta chiroyli bo'lib ishlangan. Motor qismini ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Bu mashinamizni расход i rosa oshib ketadigan bo'lsa, 10 ta расход qiladi. Mashinamizni oldilari ham lekin ancha chiroyli, o'ta zo'r ishlangan. Mashinamizni mana motori soatdek chiqillab ishlab turibdi. Ikki turbina, aytib o'tganimdek. Xudo xohlasa, mashinamizni kamchiligi, aybi yo'q. Orqalarini ham bir qator yana ko'rsatib o'taman. Uchinchi qatorlarni ham. Bu 7 места lik. Ancha keng, bemalol oilaviy maza qilib minib haydasanglar bo'laveradi. Orqalari ham ancha chiroyli. Ochilishlari ham mana электронный bo'ladi. Xudo xohlasa, mana orqalari ham kengligi ham o'ta keng. Videoda qanaqa ko'rinyapti, bilmadim. O'ta dahshat mashina. Biza ko'pchilik akalar Rossiyadan kuzatishadi, musofir yurtlardan kuzatishadi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarini, akalar, endi bu mashinamizni, Chery 8 Pro Max mashinamizni 24 800 dollarga 12 ta viloyat доставка lari bilan, ichida barter xizmatlarimiz ham bor. Bemalol telefon qilib, musofirda akalar bosaveradigan joyi, bemalol telefon qilsanglar, uylarga tepalariga mana qizil bantiklarni o'rab, chiroyli qilib pastga yozuvlarni yozib olib borib beramiz. Bemalol telefon qilsanglar, WhatsApp, hamma yo'q ishlab turibdi. Telefoninglarga javob beramiz.